Muborak safar. Ma'lumki koronavirus bilan bog'liq pandemik vaziyat tufayli haj va umra safarlari ham cheklangan edi. Qisqa tanaffusdan so'ng xorijlik ziyoratchilar uchun muqaddas islom dinidagi ezgu amallardan biri bo'lgan umra mavsumi qayta tiklandi. Umra 2022 mavsumining ilk ziyoratchilari Toshkent xalqaro aeroportidan Saudiya Arabistoniga jo'nab ketdilar. Muqaddas vatanimizning farahbaxsh tongida bir guruh yurtdoshlarimiz ko'zida quvonch, yurakda hayajon, shukronalik hissi ila umra safariga yo'l olishmoqda. Toshkent xalqaro aeroportida tashkilotchilar, din ishlari bo'yicha qo'mita, O'zbekiston musulmonlari idorasi mutasaddilaridan iborat guruh umra ziyoratchilarini kuzatish ishlari bilan qizg'in shug'ullanishmoqda. Alloh taologa beadad hamd va sanolar bo'lsinki, oradan 2 yil o'tib davlatimiz rahbarining tashabbuslari bilan va barcha mutasaddi tashkilotlarning sayyi harakatlari bilan mana bugungi kunda umra ziyorati qayta yo'lga qo'yildi. Shu narsani alohida ta'kidlash lozimki, shaxsan davlatimiz rahbarining tashabbuslari bilan umra ziyorati uchun imkoniyatlar yaratib berilgan edi. Mana inshaalloh umid qilamizki, bu yildan boshlangan umra ziyoratlari ham mana shunday tahlikda davom etadi. Albatta bunun uchun hamma sharoitlar, imkoniyatlar yaratilgan. Safarga chiqayotgan bu ziyoratchilarimiz, yurtdoshlarimizni ana shunday muqaddas maskanlarda qiladigan ibodatlarini, duolarini Alloh dargohida qabul qilsin. Albatta u yerda xalqimiz uchun, yurtimiz uchun duolar qilinadi, ijobat qilsin va barchalari sog' salomatlikda oila ahllariga, vatanlariga qaytib kelishlarini Parvardigordan so'rab qolamiz. Bugun yangi O'zbekiston rahbari boshlagan ezgu islohotlar har bir vatandoshimiz qalbida aks sado bermoqda. Ziyoratchilarimizga muqaddas umra safari uchun yaratilgan imkoniyatlar nuroniylarning ezgu duolari va xayrxohliklariga sabab bo'lmoqda. Yurtboshimizga minnatdorchilik bildiramiz-da. Mana shunaqa chiroyli qilib umra safarlarini tashkillashtirib, tashkilotchilarimizga hammaligiga shaxsan mana shu umraga ketayotganlarni nomidan minnatdorchilik bildiramiz-da. Ziyoratchilarni Saudiya Arabistonida kutib olish, kuzatish va ularga qulay sharoitlar yaratish ishlari Jiddadagi O'zbekiston bosh konsulligi tarkibida joriy etilgan haj va umra masalalari bo'yicha attashe bilan hamkorlikda tashkil etilgan. Barcha tashkiliy ishlar O'zbekiston ishchi guruhi tomonidan saudiyalik hamkor shirkat bilan kelishilgan holda amalga oshiriladi. Joriy yildagi umra ziyoratchilarining dastlabki guruhiga safar davomida 5 ta ishchi guruh, 2 ta shifokor doimiy xizmatda bo'ladi. Mana shu yaratilgan imkoniyatlar, qulayliklar, sharoitlarning hammasi muhtaram prezidentimizning so'nggi yillarda xalqni rozi qilish, inson qadrini ulug'lash degan ezgu g'oyalari asosida amalga oshirilyapti desak xato bo'lmaydi. Shukrki, mana bugun uzoq muddatli tanaffusdan so'ng yana umra tadbiri yo'lga qo'yildi. So'nggi yillarda aynan mana shu umra tadbiri bo'yicha ham maqtansa arzigulik ishlar amalga oshirildi. Pandemiyadan oldingi davrda har kuni 2 ta avia qatnov Saudiya Arabistoniga yo'lga qo'yilgan edi va bugun mana birinchi avia parvoz Saudiya Arabistoniga jo'nab ketyapti. Yildan yil sharoitlar yaxshilanyapti. Bu yil e'tibor beradigan bo'lsak, mehmonxonalar misolida, masalan, ziyoratchilarga yaratilgan sharoitlar misolida Madina Munavvarada Pulmon Zamzam mehmonxonasi Masjidun Nabaviyga juda yaqin hududda joylashganligi yoki O'zbekiston tarixida Makka Mukarramadagi eng yaqin mehmonxona mana bu yil olindi. Ziyoratchilarimiz aynan Makka Mukarramada Hilton mehmonxonasida istiqomat qiladilar. Bu aynan ziyoratchilarimiz 5 mahal ibodatlarini, namozlarini shu 2 haramga chiqib ado etishlari uchun bu hukumat boshchilik, mas'ul tashkilotlar boshchilik ko'rilgan chora-tadbirlar natijasiga mana shunga erishildi. Yaratganga shukrlar bo'lsinki, pandemiya sabab yopilgan yo'llar bugun qayta ochildi. 2 yil vaqt o'tib yurtdoshlarimiz islomdagi ulug' ibodatlardan bo'lmuş umra safarini amalga oshirish imkoniga ega bo'ldilar. Umra 2022 mavsumi boshlandi. 250 nafardan iborat ziyoratchilarning dastlabki guruhi Toshkent Jiddah yo'nalishidagi avariyas bo'yicha Saudiya Arabistoniga jo'nab ketdi. Safar bilan bog'liq jarayonlar haqida navbatdagi reportajlarimizda, lavhalarimizda xabar berib boramiz.